ya rasululloh endi qanday bosh ko'tarib yuraman sizni haqoratlab olihalarni maqtashga majburlashdi chidolmadim azobga chidolmadim ota onamni o'ldirishganda olmadim. endi nima qilaman yo rasululloh meni kechir olloh o'zingni ko'p qiynama ammor rasululloh senga qattiq achinib ko'z yoshlarini tiyolmayaptilar majburan aytgan bo'lsang senda ayb yo'q ekan alloh hech bir jonga toqatidan ortiq narsa yuklamaydi deyaptilar